Saodat asri qissalari. 1-chi kitob. 22-chi qism. Dardli bir ota. Xoris xotini bilan o'g'li mehmonga ketgandan so'ng bir hafta o'tgach kelgan mash'um xabar natijasida telba bo'la yozdi. Chunki Toy qabilasi bosqinga uchragan, birovlar o'ldirilgan, boshqalar asir qilib olib ketilgan edi. O'lganlar orasida xotini, olib qochilganlar orasida suyukli o'g'li Zayd bor edi. Yuragi hasrat o'tida yondi Xorisning. Darhol harakatga tushdi. To'rt tomonga xabar yubordi. Zora biron xush xabar bo'lsa deb duch kelgan joyni so'rab surishtirdi. Biroq barcha urinishlari zoyi ketdi. Jigar go'shalaridan hech qanday xabar topilmadi. Kechalari ko'ziga uyqu kelmas. Kunduzi yuragi huzur halovat bilmas edi. Shundan boshqa dardi, tashvishi yo'q edi. Ba'zan xilvatroq bir joyga chekinar, g'amgin qo'shiqlar kuylab, to'xtovsiz ko'z yosh to'kar edi. O'lgan xotinini unutgandek bo'ldi. Ammo o'g'li Zayd uchun yuragida paydo bo'lgan hasrat dog'ini hech ketkaza olmas edi. Dalaga chiqdi. Lekin qo'li ishga bormadi. Ishlay olmadi. Qabiladoshlari uning so'niq chehrasini ko'rib achinar edilar. Ora-sira oh chekib qo'yar edi. Har oh chekkanida ichidagi otash alangalar edi. Endi uni qayerda ko'rib qolsalar, ko'z yoshli xoris deb ataydigan bo'ldilar. Bir kuni qabiladoshlari uning shunday deyayotganini eshitib qoldilar. Zaydni eslab tinimsiz yig'layman. Unga nima bo'lganini bila olmayman. Ajabo sog' omonmikan? Yo bo'lmasa ajal olib ketdimi uni? Xudo haqqi, hech bilmayman. Allohdan uni so'rayman. Zayd o'g'lim, qayerlarda qolding? Oh, nima qilardi bir kun sening qaytib kelishingni bilsam. Quyosh chiqsa, menga seni eslatadi. Kun botsa, yana seni o'ylayman. Eskan shamollar ham sening xotirangni olib keladi. Zayd. Men sanab chiqdim. Ro'parosa 360 ta. Buncha ko'p bo'lmasa. Bilmasam, lekin men bitta-bittalar sanab chiqdim. Bu odamlar butlarning soni to'g'risida suhbatlashardilar. Chindan ham ular katta-kichik, gavjum va tarqoq bir suvni esga solar edi. Muqaddas Ka'baning yon atrofida terib qo'yilgan edi ular. Zaydni aslida hayratga solgan voqea hajga kelgan ko'pgina odamlarning erkagu xotinining birgalikda qipyalang'och holda Ka'bani tavof etayotganlari edi. Ayollarning ham, erkaklarning ham egnida hech qanday libos yo'q edi. Oralarda ba'zilarigina ko'ylakchan holda Ka'bani aylanar edilar. Qiziqib, ulardan bu marosimning boisi nima ekanligini so'radi va shunday javob oldi. Bu insonlar Ka'baga gunohlaridan xalos bo'lish uchun keladilar. Allohdan o'z gunohlarini so'rar ekanlar, engi bosh bilan uning uyini tavof etishni noto'g'ri deb hisoblaydilar. Shu sababli yalang'och holda ziyorat qiladilar. Ham bu liboslarda senga qarshi gunoh qildik. Ham ayni qiyofada sening uyinga keldik,
deyishni o'zlariga munosib ko'rmaydilar. Ular yo Quraysh, yo Kinona, yo Huzova qabilalardan biron kishining kiyimini olib kiyadilar va shu holatda Xudoga sig'inadilar. Yoxud yalang'och tavof etishga majburdirlar. Nomlari sanalgan qabilalarning a'zolari esa ko'ylaklarini yechmasdan Ka'bani tavof qilishlari mumkin. Aslida shunga o'xshash bema'ni va ahmoqona ishlar Qurayshliklar tomonidan o'ylab chiqarilgan edi. Ihromlik chog'larida sutdan qatiq ichishni, suzma va yog' olishni, suygan hayvonlarning yog'ini iste'mol etishni, qildan o'rilgan chodirda xordiq chiqarishni taqiqlagan. Yana haj mavsumida harom deb e'lon qilingan Quraysh, Kinona va Huzova qabilalardan boshqa qabilalarning o'z liboslari bilan Ka'bani tavof etishlariga ijozat bermagan. Yo bizning kiyimlarimizni kiyib, yo qip-yalang'och bo'lib tavof qilasizlar deb turib olgan ham shular edi. Orada ayollarning ham uyalib, qimtinib Ka'baning atrofida aylanayotganlari ko'zga tashlanib qolar edi. Hatto bir ayol qo'llari bilan avrat joylarini berkitishga urinar va ziyoratgohni aylanar ekan, bugun vujudimning bir qismi, hatto butun tanam ochiq. Ammo men ochiq joylarimga qaraganlarni la'natlayman der edi. Zayd bu g'aroyib hodisalarni tomosha qilib, hajga uzoq yaqin shaharlar u o'lkalardan kelib, turli tuman musofirlar orasida aylanib yurdi. Bir payt yo'lning chekkasida suhbatlashib o'tirgan kishilarga duch keldi. Ko'zlarini ishqaladi. Qayta-qayta ularga tikildi. Ular Qalb qabilasidan edilar. Zaydning qabiladoshlaridan biri ham uni ko'rar ko'rmas, ana, Xorisning o'g'li Zayd deb qichqirib yubordi. Qalbliklar suyunib ketdilar. Zayd ularning yoniga borib o'tirdi. Xush kelibsizlar. Xush vaqt bo'l. Yo Zayd, tuzukmisan? Tuzuk ham gapmi? A'loman. Bu yerda nima qilib yuribsan? Zayd qabilasidan ayrilganidan buyon boshidan kechirganlarini so'zlab berdi. Hozir hayotidan g'oyat mamnun ekanligini bildirdi. Odamlar unga otasining ahvolini so'zlab berdilar. Uning hasratida jinni devona bo'lganini, hamma joyni qidirib yurgani, g'amgin qo'shiqlar aytishi, tinmay ko'z yosh to'kishlarini ma'lum qildilar. Zayd, otamga salom aytinglar. Mendan xavotir olmasinlar. Bu yerda Hoshimiylardan Muhammad ibn Abdullohning panohidaman. U dunyodagi eng ajoyib insondir. Menga qilgan yaxshiliklarini, fazilatlarini hech unuta olmayman dedi. Qabiladoshlari, sening gaplaringni albatta otangga yetkazamiz dedilar. Xadicha endi tijorat ishlarini yuritadigan, karvonlarini boshqaradigan ishonchli odam qidirish tashvishidan qutulgan edi. Har kuni yangi bir fazilatni kashf etayotgan jufti halolini tobora qattiqroq seva boshladi. Totuv oila qurganini, ayol kishi orzu etishi mumkin bo'lgan eng buyuk huzur-halovatga, xotirjamlikka endi yetishganini juda qisqa vaqt ichida tushunib oldi. Turmush qurganlaridan bir yil o'tgach Xadicha o'g'il ko'rdi. Uni Qosim deb atadilar. Arablarning odatiga ko'ra ota-ona tug'ilgan ilk farzandining ismiga nisbatan qilgan bir laqab olar edilar. Shunga binoan Muhammad ibn Abdulloh endi Abul Qosim, ya'ni Qosimning otasi, Xadicha esa Ummu Qosim deb ham atala boshladilar.
Abdulmutallibning suyukli nevarasi Muhammad al-Amin bir kuni bolaligini esladi va cheksiz sevinch hissiga berildi. Chunki qarshisida turgan ayol bir paytlari uni emizgan Halima As-Saydiya edi. Kichkinaligida onasining ixtiyoriga topshirib ketganidan beri hech ko'rishish imkoni bo'lmagan edi. Xush kelibsiz onajon, deya quchoq ochib kutib oldi enagasini. Suyukli enaga ham bunday iltifotdan juda xursand bo'ldi. Necha yillardan beri ko'rishmagan, tuqqan farzandidek bo'lib qolgan jigarporasiga yetishishning hayajonini bazo'r bosib turar edi. Bir paytlar o'zi emizgan, shuning sharofati ila oilasiga fayzu baraka olib kirgan murg'ak go'dak endi karvon bilan tijorat qiladigan 30 yoshlarga qadam qo'ygan jasur bir yigit bo'lib yetishgan edi. Makka xalqi xalqi ravishda Al-Amin laqabini bergan buyuk Muhammad suyukli enaga onasini uyiga boshlab keldi. Alohida izzat-ikrom ko'rsatdi. Umr bo'yi unga bajonidil xizmat qilishga ham tayyor edi. Ammo sut onasi yana Bani Sa'd qabilasiga qaytishi kerak edi. U yonida 20 tuyadan iborat sovg'a bilan uyiga yo'l oldi. Avval shu bolaning hurmatidan uyiga baraka kirgan edi. Endi esa unga katta boylik, mol-mulk sovg'a qilindi. Buyuk Amin ham qadrli enaga onasini sha'niga munosib tarzda izzat-ikrom va tuhfalar bilan kuzatganidan xursand edi. Rivoyatlarga qaraganda, suyukli enaga keyingi marta Hunayn urushidan so'ng kelib, olamlarga rahmat bo'lgan o'g'lining huzurida musulmon bo'lgan. Madinaning Baqiya qabristoniga kirgan va chap tomondan yuqoriga to'g'ri 300 metrgacha ilgarilaganlar yo'lning chap tomonidagi tuproq uyumining oldida bir muddat to'xtab, shu yerga dafn qilingan suyukli onaning Rasuli Amin payg'ambarimizga sut bergan Halima As-Saida ekanligini nazarda tutib, uning ruhi pokiga Fotiha o'qsalar, nur ustiga nur bo'lar edi. Agar shu qabr chindan ham uniki bo'lsa, Hazrati Enaga umrining so'nggi kunlarida Madinaga hijrat qilgani va aziz ruhini shu yerda tuproqqa taslim etgani ayon bo'ladi. Soyib ibn Abdulloh halol bir odam. Tarbiya ko'rgan, insofli savdogar edi. Yetimlarga mehr shafqatli ekani, mehmon do'stligi, qo'nuv qo'shnilar bilan ahil yashashi hammaga ma'lum edi. Shom va Yaman tomonlarga tijorat safarlariga chiqar, yilning ma'lum mavsumlarida ochiladigan mashhur bozorlarga qatnar edi. Soyib shu bozorlarga qatnaydigan Xadicha xonim nomidan savdo-sotiq qiladigan Muhammad ibn Abdullohni juda yoqtirar edi. Uning oldi-sotdi chog'ida halolligiga, odamlarga bo'lgan munosabatiga, nazokatiga qoyil qolar edi. Xoh Makkada bo'lsin, xoh safar chog'larida o'zini tutishi har jihatdan havas qilsa arzigudek edi. Holbuki shaharda tanishlarining orasida boshqacha safarga chiqqanda mutlaqo boshqacha bo'lib qoladigan kishilarni Soyib ko'p ko'rgan edi. Elda oldi-sotdi paytida o'z molini ortiqcha maqtaydigan, xarid qilishda biron ayib topadigan, so'zlarni ishonchli bo'lishi uchun butlarni o'rtaga qo'yib qasam ichadigan mug'ombir savdogarlar ham ko'p edi. Birovning nomidan narsa sotadiganlar esa ko'pincha makonlariga qaytib kelganlarida ahvolni ro'y-rost gapirmas edi. Muttahamlik qilar edi. Ya'ni bozorda qo'lga kiritilgan daromad boshqa bo'lardi-yu, sarmoya egasiga hisobi berilgan daromad boshqa.
Tijorat ishining ko'p nozik jihatlarini tijorat paytida o'rgangan. Shu asnoda aql bovar qilmaydigan talay xilalarni ham ko'rgan Soyib bunday insofsizlikdan dili og'rir. Halol bir savdogar bo'lish, halol daromad evaziga qorin to'ydirishni hamma narsadan afzal bilar edi. Bir kuni o'zi ixlos qo'ygan Muhammad ibn Abdullohga hamkorlikda ish qilishni taklif etdi. Bu hamkorlik vaqtinchalik bir ish edi. Bozorlarda hamkorlikda mol olib sotish, bozor tugagach yoki mollar sotilgach daromadni teng bo'lishib olish ma'nosidagi hamkorlik edi bu. Ikki tomonlama shartnoma tuzildi. Bu hamkorlikdan ikkalasi ham mamnun bo'ldilar. Bunday hamkorliklar do'stlik keyin ham davom etdi. Bu hamkorlikning yoqimli xotiralari uzoq vaqtlargacha unutilmaydi. Yillar o'tib uchrashib qolganlarda ham quvonch bilan eslar edilar. Abdulloh ibn Abu Hamza Abul Qosimdan bir miqdor mol oldi. Lekin yonida mol haqqiga yetadigan miqdorda puli yo'q edi. Ammo u insofli kishi bo'lgani uchun keyinroq qarzini olib kelishiga izin berildi. Aniq bir kun tayinlandi. Shundan keyin Abdulloh: "Meni falon yerda kutasan. Yo Abul Qosim, falon soatda uchrashamiz" dedi. So'ngra xayrlashdilar. Va'dalashilgan kun yetib keldi. Ammo Abdulloh ibn Abu Hamza kelmadi. Bir ozdan keyin kelib qolar deb kuta boshladi. Oradan bir necha soat o'tdi. Biroq hech kim kelmadi. Oqshom tushdi hamki, hech kim kelmadi. Muhammad ibn Abdulloh kechasi shu yerda yotib qoldi. Ertalabdan yana Abu Hamza va'dasining ustidan chiqadi degan ilinjda to kechqurungacha intizor kutdi. Abdulloh va'dasi esiga tushib kelishgan joyga yugurib kelganida 3-chi kun ham o'tib borayotgan edi. "Ey yigit, mening toza adabimni berding. 3 kundan beri seni shu yerda kutib o'tiribman" dedi. Abdulloh uzr so'radi. Maqsadi uni aldash bo'lmagani, yodidan ko'tarilgani sababli shunday bo'lib qolganini aytdi. Abdulloh keyinchalik shu voqeani eslar ekan, "Agar men uning o'rnida bo'lsam, bergan so'zimni ustidan chiqay deb 3 kungacha kutib o'tirmas edim. Kutgan taqdirimda ham qarzdor kishi mendan bunchalik oson qutulmas edi" degan edi. Qalb qabilasining haj safaridan qaytgan kishilari to'g'ri uylariga kirib bordilar. Hech kim gaplashmay dastlab butlarning qoshiga yaqinlashdilar. Qo'llarini unga surkadilar. Ketayotganda ham shu alfozda xayrlashgan edilar. Arablarda odat shunaqa edi. Safar davomida xaloskor bo'lishlari, baraka keltirishlari va tahlikalardan muhofaza etishlari uchun shunday qilinar edi. Bir ozdan so'ng ko'zlari yoshli Xorisni topdilar. "Xushxabar keltirdik, ey Xoris. O'g'lingni topdik" dedilar. Xoris hech kutilmagan daqiqada bunday xushxabarni eshitib, es-hushini yo'qotib qo'ydi. Ularning bo'yniga osildi. "Rostmi? Qasam iching. Tangirlar nomidan qasam iching." Yig'lashni ham, sevinishni ham bilmas edi. Bir amallab o'zini tutib oldi. So'ngra ukasini qidirib topdi. Bor boyligini bir xaltaga solib, ukasi bilan birga yo'lga chiqdi. Safar uzoq davom etdi. Har daqiqa soatlar kabi cho'zilgandek bo'lib tuyular edi. Xorisa betoqat edi. Go'yo oxiri yo'qday tuyulayotgan yo'lga qayta-qayta tikilar,
ayovsiz qizdirayotgan quyoshga yolvorgudek boqar. Bir daqiqa bo'lsa-da ertaroq Makkaga yetish uchun tuyasini tinmay qamchi bilan savalar edi. Tezroq, tezroq yur jonivor. Zaydimni juda sog'inganman der edi. Yo'l bo'yi otashin she'rlar o'qib bordi. Ko'zlaridan oqayotgan yoshlarini artib ham o'tirmadi. Nihoyat aka-uka Makkaga yetib bordilar. Duch kelgan kishiga Muhammad ibn Abdullohni qidiryapmiz der edilar. Yana bir necha kishidan so'radilar. Hamma ularga Hoshimiylarning manzilini ko'rsatar edi. Nihoyat bir kishi uni Ka'baning yonidan topasiz dedi. Baytning yoniga keldilar. So'radilar, ko'rsatishdi. Horis ko'rsatilgan odamni ilk bor ko'rganida yoq, izlagan odamini topganiga qalbida Zaydni beshak qutqarishiga qat'iy ishonch tug'ilgan edi. Bu muborak chehra, marhamat va shafqatga to'la bu nigohlar ishonch tug'diradigan bu sumbat bir qarashda yoq Horisga ko'p narsani anglatgan edi. Al-Amin, senmisan? Deb so'rdi. Ha, menman. Ya'ni Abul Qosim Muhammad ibn Abdulloh ibn Abdul Muttalib. Ha, menman. Maqsadingiz nima? Deya so'rdi. Horis yutindi. So'ngra maqsadga o'tdi. Ey Abdullohning o'g'li, ey Abdul Muttalibning, ey Hoshimning o'g'li, ey kurashning buyugi, sizlar haram xalqsizlar va harami sharifning qo'shnilarisiz. Baytullohning yonida mahbuslarning asorat kishanlarini yechib, musofir va ochlarni to'ydirasizlar. Sizlar bilan birga bo'lgan o'g'limizni so'rab keldik. Sen uni ozod qilishimiz uchun xohlagan narxingni ayt. Bizni shod xurram va minnatdor qil. Biz senga o'sha pullarni beraylik. Uning evaziga sen o'g'limga erkinlik ber. Horisning kuyib pishib aytgan bu so'zlarni diqqat bilan tinglagan Abul Qosim unga shunday savol berdi. O'g'lingiz kim? Zayd ibn Horisa. Sizning taklifingiz durust, ammo buning boshqa bir chorasi ham bor. Qanday chora? Zaydni shu yerga chaqirtiramiz. Istaganini qilsin. Agar siz bilan qaytib ketishni istasa, marhamat olib ketaverasiz. U holda qutqarish uchun pul berishingizga ham hojat qolmaydi. Agar men bilan qolishni istasa, u holda men ham meni tanlagan kishini zinhor hech narsaga alishtirmayman. Xudo haqqi, sen o'ta darajada insofli va adolatli kishi ekansan. Biz sening taklifingga bajonidil rozimiz. Zaydga xabar berildi. Horisa hayajondan titrar edi. Nahot bir necha daqiqadan so'ng jigar go'shasini ko'rsa. Nahot uni bag'riga bosib, yuragining hasrat dog'larini yuvsa. Nihoyat Horisa qo'lini peshonasiga tutdi. Ko'z oldi qorong'ulashib ketdi. O'rnidan sakrab turdi. O'g'liga yopishdi. Mahkam quchoqlab, to'yib-to'yib o'pdi. Xidladi. Ota bolaning uzoq ayriliqdan keyingi uchrashuvi o'ta ta'sirchan edi. Sevinch ko'z yoshlari bilan yug'urilgan bu holat bir muncha vaqt davom etdi. Ey Zayd, bu odamlarni taniyapsanmi? Ha, mana bu kishi otam. Bunisi esa amakim, dedi Zayd. Otang seni olib ketish uchun kelibdi. Mening senga bo'lgan mehr-muhabbatim, shafqatimni o'zing ham juda yaxshi bilasan. Hozir yo meni tanlab shu yerda qol, yoki ularni tanlab uyinga bor. Zayd hech ikkilanmay javob berdi.
Men hech kimni sizdan ustun qo'ya olmayman. Sizdan afzal ham ko'ra olmayman. Siz menga ham ota, ham ona o'rnidasiz. Albatta, siz bilan qolaman. Xorisa quloqlarining qizib ketganini his etdi. Qaroring qat'iymi, Zayd? Bizni emas, uni tanlayapsanmi? Zayd: Ha. Xorisa hushidan ketib qola yozdi. Amakisi: Ming afsus, jiyan. Nahotki sen ozodlikni emas, qullikni tanlaysan. Qul bo'lishni otang va amaking panohida bo'lishdan ustun qo'yib, o'z yurting va o'z go'shanga qaytishni istamaysanmi? Men bu buyuk insondan ko'rgan yaxshiliklarimni hech narsaga alishtira olmayman. Uning yonida qolaman. Xorisa hamon tush ko'ryapman deb o'ylar edi. O'g'lim, biz hazillashish uchun kelmadik dedi. Men ham hazil qilayotganim yo'q, otajon. Rost so'zlayapman. Ortiq Xorisaning qo'lidan hech narsa kelmas edi. Shu payt Abul Qosim Muhammad ibn Abdulloh Zaydning qo'lidan tutdi. Ka'baning Hijr deb ataluvchi qismiga olib bordi. Bir toshning ustiga chiqardi va shu yerdagilarga xitoban: Ey insonlar, shohid bo'linglar. Zayd mening o'g'limdir. Uni o'zimga farzand qilib olyapman. U mening merosxo'rim bo'ladi, dedi. Xoris va uning ukasi bu so'nggi xatti-harakat natijasida yonayotgan yuraklari muzday suv sepilgandek bo'lganini his etdilar. Endi bo'lar ish bo'ldi, deyishdan o'zga chora qolmagan edi. Bundan keyin Zayd ibn Xorisa emas, ibn Muhammad deb atalajak va uzoq yillargacha shunday bo'lib qoladi. Necha yillar uning hasratida kuyib yongan, beto'xtov oqqan ko'z yoshlaridan rangi sinikkan, nihoyat uning xabarini eshitib, bor yo'g'ini yuklab, xush bo'lib, qanot yoyib, uchgudek bo'lib yetib kelgan umidlari katta edi. Ichida ming xil his-tuyg'u jo'sh urgan Xoris uyiga ajoyib bir inson bo'lib qaytdi. Xidi hamon dimog'idan ketmagan suyukli farzandidan judo bo'lish taqdirga yozilgan ekan. Ammo o'g'li endi asir emas edi. Erkinlikdan mahrum bir qul xizmatchi emas edi. Qo'llardan zo'rlik bilan tortib olinmagan edi. Otasi va amakisini ham seva-seva tark ettirgan darajada sevilishga munosib deb bilgan nur yuzli bir insonning yonida qolishini shaxsan o'zi afzal ko'rgan edi. Xorisa ba'zan shularni o'ylab ko'ngliga taskin berar. Ba'zan g'unchadek jigar go'shasini ortiq ko'rolmasligi esiga tushib, yig'lab ketar edi. Qo'ylarining ko'pligi bilan shuhrat qozongan Qalb qabilasi uzoqdan ko'rina boshlaganda ham Xorisning soqolidan hamon yoshlar dumalanib oqar edi. Hadicha yana bir o'g'il ko'rdi. Uning ismini Abdulloh qo'yishdi. Juda chiroyli, juda yoqimtoy. Bu bolaga otasi Tayyib, Tohir laqabini bergan edi. Ba'zan Abdulloh, ba'zan Tayyib, gohida esa Tohir deb suyar edilar. Uni yeru ko'kka ishonmas edilar. Oradan bir necha oy o'tdi. Avval Qosim, so'ngra Abdulloh hayotdan ko'z yumdilar. Bu judolik ota-onani chuqur qayg'uga soldi. Zayd ham o'zi kechagina yelkasiga opichib o'ynatib yurgan bu go'daklarning vafotidan qayg'urib, ularning ota-onasi bilan birga yum-yum ko'z yosh to'kdi. Keyinroq Xadicha xonim birin-ketin Ruqayya, Zaynab va
Ummu Gulsum ismli 3 qiz ko'rdi. Uchala qizcha ham istarasi issiq, nurli go'daklar edi. Qizchalarni ko'rgan odamlar Alloh bu oilaga alohida lutfu karam ko'rsatmoqda deyishdan o'zlarini tiya olmas edilar. Hadicha bir qarashdayoq kishi diqqatini tortadigan, ko'ngillarga osudalik bag'ishlovchi farzandlar tuqqanidan, eriga farishtalarni yodga soluvchi go'daklarni hadiya etganidan xursand edi. Go'daklikidayoq o'lib ketgan farzandlari Qosim bilan Abdullohning hasratini bu qizchalariga qaraganda unutar. Ba'zan-ba'zan yuragida og'riq paydo qiladigan darajadagi achchiq xotiralar bu go'daklar tufayli esdan chiqar edi. Muhammad birin-ketin o'lib ketgan go'daklari uchun achchiq-achchiq ko'z yosh to'kdi. Ammo ko'nglini bo'shatar ekan, taqdiridan rozi ekanligini ham aytar edi. Farzandidan judo bo'lganda yetuk insonga yarashmaydigan dod faryod chekib yig'lash, yoqasini yirtish kabi qiliqlar unga xos emas edi. Kelganlar uchun kuyib pishishdan ko'ra keyin tug'ilgan qizlari tarbiyasiga e'tibor berish muhimroq edi. Shunday bo'ldi ham. Bir-birlarini sevgan, tushungan, hurmat qiladigan har qanday muammoni ham murosai madora bilan hal etadigan bu ota-ona ko'rgan oila ushbu go'daklarning porloq ruhiy olamiga katta ijobiy ta'sir ko'rsatdi. Ular urush janjalni, yomon so'zni bilmaydigan, uyat so'z eshitganda yuzlari lov-lov yonadigan xayol andishali qizlar bo'lib ulg'aydilar. Ota-ona farzandlari odobidan mamnun edilar. Ularni ko'cha emas, aynan mana shu oila tarbiyalagani ko'zga yaqqol tashlanib turar edi. Ko'rganlar Muhammad ibn Abdulloh bilan Hadichaning farzandlari bundan o'zgacha bo'lishlari mumkin emas deydigan noyob gulg'unchalar bo'lgan edi bu qizlar. Ko'chada o'ynab yurganida bolalar uylardagi butlar haqida ham bahslashar edilar. Shubhasiz, bu hol uyda ota-onalardan eshitgan gaplarning natijasi edi. Ba'zi bolalar hatto qo'lidagi oxirgi xurmosini ham yemasdan, buni sanamga yediraman deb uyiga qarab yugurib ketar edi. Birozdan so'ng o'sha bola yana qo'lida xurmo bilan qaytib chiqib, sanam yemadi der edi. So'ngra yemasa yemasin, o'zimning og'zim yo'qmi deb yeb qo'yar edi. Bolalarning bunday ayanchli ahvolini ko'rib, Zaynab o'zlarining uylarida sanam yo'qligini eslar edi. Ruqayya opasidan so'raganida, "Otam ular ham ko'chadagi toshlardan biri deydilar" degan javobni olgan edi. Kun sayin ulg'ayib, husniga husn qo'shilayotgan qizlar qarlik sari yo'l olgan, onalariga uy ro'zg'or ishlarida yordamlashishar, og'irini yengil qilishar edi. Hech bo'lmasa, hali beshikdan yotishdan boshqa narsaga kuchi yetmaydigan, yig'lash o'rniga kulimsiraydigan Ummu Gulsumni ovutishdi, unga yoqimli ovozda alla aytishdi, yordamchi bo'lishar edi. Mahalladagi ba'zi bolalar kabi orsiz, badaxloq emas edilar. Bu ham Hadicha xonim uchun yuksak ne'mat edi. Ularga boqar ekan, kim biladi? Otalari shu yoshda qanaqa bo'lgan ekan, deb shirin xayol surar edi. Birin-ketin Qosim bilan Abdullohni olib ketgan ajal bir kuni kelib endi-endi ochilayotgan bu g'unchalarni ham olib ketarmikin? Yoki kun sayin chiroy ochib borayotgan bu go'daklarning ulg'ayib, biron go'shaga kelin bo'lib boradigan kunlari ham keladimi? Ular esa beg'am-beg'ubor holda Hadicha xonim tevaraklarida yugurgilab o'ynab yurishar. Ba'zan yanoqlarini tutib, bitta o'pib qo'ying otajon,
bitta o'pib qo'ying onajon deya erkaliklar qilishar edi. Xadicha onamiz bu shondan qizchalariga qarab turar ekan, yuraklarining tub-tubini bu xazin o'ylar ishg'ol etar edi. Allohim, sen nimani xayrli deb bilsang, shuni qil, der edi go'yo. Nur yuzli Ambar Xidli Muhammadning hurmati uchun bolalarimni o'zing asra Allohim, deya iltijo qilar edi. Fil hodisasidan 32 yil keyin Makka asilzodalaridan biri Valid ibn Mug'ira ham o'g'il ko'rdi. Kelajakda nomi Islom tarixiga oltin harflar bilan yoziladigan bu go'dak mashhur Xolid ibn Valid edi. Tutgan joyidan kesadigan, qo'rquv nimaligini bilmaydigan bir inson bo'lib yetishajak u. Musulmon bo'lguncha ham, musulmon bo'lganidan keyin ham jasorat, martlik va dov yuraklikni jonli timsoli bo'lib tanilajak. Valid arslon bolasidek bir farzandga ota bo'lganidan bag'oyat xursand edi.